Yig'ilishda bosh vazir va uning o'rinbosarlari, vazirlik, idora va tashkilotlar rahbarlari, Qoraqalpog'iston Respublikasi Jo'qorg'i Kengesi raisi, viloyat va shahar hokimlari ishtirok etdilar. Unda tarmoqlar va hududlarda investitsiya loyihalarini amalga oshirish holati hamda to'g'ridan-to'g'ri xorijiy investitsiyalarni jalb etish va o'zlashtirish natijalari tanqidiy tahliliy muhokama etilib, eng muhim vazifalar belgilab olindi. Albatta biz bu sohada ko'p qarorlar qabul qildik. Qonunlarni o'zgartirishga harakat qildik, lekin baribir joylarda investitsiyalarni jalb etish va loyihalarni amalga oshirish bilan bog'liq bugun kundagi ishlardan men mutlaqo noroziman desam, bu ham adolatdan. Nimaga desangiz, investor kelishga sharoit yarata olmayapmiz. Vazirlar mahkamasining kompleks rahbarlari ham, bosh vazir o'rinbosarlari ham mana 1 yil, 1.5 yil bo'ldi, yangi rahbarlarni qo'ydik. Lekin buni mutlaqo tushunolmayapti. Maqsad, muddaomiz investitsiya jarayonini 100% sifatli, adolatli, korrupsiyasiz bajarish. Ikkinchi eng katta masala, har bitta vazir, har bir viloyat hokimi har kuni investitsiya to'g'ridan-to'g'ri olib kelmasa, u biz bilan ham nafas bo'lib ishlamaydi. Hech kim dunyo qarashimizni o'zgartirib, investitsiya sifat, muddat korrupsiyasiz. Alohida nazorat qilamiz. Shuning uchun men bugun selektor o'tkazishdan maqsad juda katta kamchiliklarimiz bor. Hamma bir yoqadan chiqib ishlash kerak. Kuni kecha investitsiya va infratuzilma loyihalarini jadal amalga oshirish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qarorni imzoladim. Yangi qarorga ko'ra, bundan buyon prezident va hukumat qarorlari asosida amalga oshirilayotgan infratuzilma loyihalari bo'yicha loyiha oldi va loyiha hujjatlarini ekspertiza qilishda to'lov olinmaydi. Shuningdek, davlat byudjeti va byudjetdan tashqari jamg'armalar, tiklanish va taraqqiyot jamg'armasi mablag'lari, hukumat kafolatlangan kreditlar hisobidan tovarlarni davlat uchun xarid qilish bo'yicha tender hujjatlari va import shartnomalarini ekspertiza qilishda haq to'lanmaydi, bepul bo'ladi. Dastlabki va yakuniy texnik iqtisodiy asoslarini kompleks ekspertiza qilish uchun to'lanadigan to'lov miqdori 4 barobarga qisqartiriladi. Bundan tashqari, xalqaro moliya institutlarining kreditlari hisobiga amalga oshirilayotgan yoki bir bosqichda loyihalashtiradigan loyihalar bo'yicha ortiqcha va hech kimga keraksiz hujjat, moliyaviy iqtisodiy hisobot ishlab chiqish talabi bekor qilinadi. Yig'ilishda investitsiyalarni eng avvalo to'g'ridan-to'g'ri xorijiy investitsiyalarni jalb etish va samarali o'zlashtirish masalasiga alohida e'tibor qaratildi. Joriy yil uchun tasdiqlangan investitsiya va infratuzilma loyihalari ro'yxatiga kiritilgan, bajarilishida suskashlikka yo'l qo'yilgan har bir loyihani jadallashtirish zarurligi ta'kidlandi. Xorijiy davlatlarga tashriflar va muloqotlar natijasida qiymati 17 milliard dollar bo'lgan 182 ta istiqbolli loyihani amalga oshirish to'g'risida birlamchi kelishuvga erishilgan. Bu investitsiyalarni o'zlashtirish biznes reja va texnik iqtisodiy asoslarni tayyorlash bilan bog'liq. Shu bois bu boradagi ishlarni jadallashtirish, xorijiy investitsiyalarni istiqbolli loyihalarga yo'naltirish va yuqori samaradorlikka erishish bo'yicha ko'rsatmalar berildi. O'zbek nefti gaz, o'zbek energiya, kimyo sanoati tarmoqlarida xorijiy hamkorlar bilan ishlab chiqilgan loyihalarni tezroq amalga oshirish, to'g'ridan-to'g'ri chet el sarmoyalarini ko'paytirish yuzasidan aniq topshiriqlar berildi. Keng imkoniyatlar bo'lishiga qaramay, Buxoro viloyatida xorijiy investitsiyalar ishtirokida 10 ta loyiha, Navoiyda 9 ta loyiha, Qashqadaryoda atiga 1 ta loyiha amalga oshirilayotgani qayd etildi. Qashqadaryoda 10 ta tumanda, Farg'onada 11 ta, Surxondaryoda 10 ta, Toshkent, Buxoro, Jizzax viloyatlarida 8 tadan, Xorazm, Navoiy viloyatlarida 7 tadan, Qoraqalpog'iston va Samarqandda 6 tadan, Andijon va Sirdaryoda 5 tadan, Namanganda 4 tadan tumanda xorijiy investitsiya ishtirokida bironta ham loyiha rejalashtirilmagani tanqid ostiga olindi. Shuning uchun bu ishlarni keskin faollashtirish kerak. Investitsiya qo'mitasining viloyat, shahar va tuman bo'limlari xorijiy investitsiyalarni olib kelishi va xorijiy investorlarga barcha masalalar bo'yicha amaliy ko'mak berishi kerak.
Shuningdek, tuman va shahar hokimlari, sektorlar rahbarlarining har biri o'z hududiga to'g'ridan-to'g'ri xorijiy investitsiya jalb etishga hissa qo'shishi zarur dedi prezidentimiz. Loyihalarni amalga oshirishning barcha jarayonlarini to'liq qamrab oladigan, uni tayyorlashdan to ishga tushirishgacha bo'lgan davrni monitoring qilish imkonini beradigan yagona elektron axborot tizimini joriy etish bo'yicha topshiriq berildi. Mutasaddilarga investitsiya takliflarini shakllantirish, investorlar topish, loyihalar ishlab chiqish, ekspertiza qilish, moliyalashtirish va amalga oshirish yuzasidan vazifalar yuklatildi. Yana bir masala, ayrim joylarda bino va inshootlar qurishda ularning narxi qariyb 2 barobarga ko'payib ketgan. Mas'ul bironta rahbar bunday holatga e'tibor bermasa, iqtisodiyotimiz nima bo'ladi dedi davlatimiz rahbari. Yig'ilishda qishloq va shaharlarda arzon uy joylar, ichimlik suvi tarmoqlari va boshqa ijtimoiy obyektlar qurish ishlarini moliyalashtirish hamda o'z vaqtida foydalanishga topshirish bo'yicha vazifalar qo'yildi. Qoraqalpog'iston Respublikasi va viloyatlarga tashriflar yakunlariga ko'ra ishlab chiqilgan 2018-2019 yillarda ushbu hududlarni kompleks rivojlantirish dasturlari doirasida 6317 loyihani amalga oshirish belgilangan. Buning natijasida jami 219 mingdan ortiq ish o'rni yaratish rejalashtirilgan. Muhimi ijtimoiy iqtisodiy ahamiyatga ega bu loyihalar uchun joy ajratish, infratuzilma tarmoqlariga ulanish ishlarini o'z vaqtida hal qilish zarurligi qayd etildi. Video selektor tarzida o'tgan yig'ilishda muhokama qilingan barcha masalalar bo'yicha mutasaddi rahbarlarning hisobotlari tinglandi.